عمرين إلى أصل ده أصل ده جل دي قناب أين بخار فصل ده فصل ده نسل مزين سيجن شؤيت نسل ده نسل ده نئيس دسام إتا يبسام تنمي طردك تنمي طردك يا رب نينجا نما كراك بندن أردك بندن أردك نما كراك يا رب نينجا يرو أصمانين دن بولك نما كراك إنسان لجو تازا إيمانن دن بولك نما كراك يا رب نينجا يرو Sen böyle de mi? Yok, bu mide mi? Sizlerle korup durgenimden beynihaya bahtiyorum. Şu kullagi yetip gegenim ki Allah ki bir adet şükür onalar bulsun diyeyim ben. Azizler, bana sahneye kadar koyganım ki Huda halisi 15 yıl bugün bulsa yaş kulunu yiyem, kıyınçlığı yiyem, hammasını korup gelmemiz en muhimi bu hamması yaşlık ki. Neye ki? Mana shu sahnada haliyam turibman sizlar bilan birgalikda. Shuni o'zi men uchun katta baxt. Shu bilan birgalikda Allohga beadad shukr.
oilam, farzandlarim hammasini uddalashga qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Kuylashni juda ham yaxshi ko'raman. Nechmada san'atda tashiman, bo'ldi, qilmayman, yig'ishtiraman, bolalarim uchun yashayman deyman, bo'lmaydi, hech ham bo'lmaydi. Baribir shu sahna tortib kelaveradi, kelaveradi. Hamisha sog' bo'linglar, hech qachon mehr oqibat izlari yo'qolmasin. Bugun juda ham bir kichkinagina programma tayyorlaganman. Ana shu qo'shiqlarim, bugungi qo'shiqlarim sizlarning qalbingizga ozgina malham bo'lsa, qandaydir hayotingizda bir rol o'ynasa, mana shu yerdan maza qilib dam olib, o'zlaringizga nimadir olib chiqib ketsalaringiz, qilgan mehnatimga hammasiga rozi bo'lardim. Albatta sizlarning vaqtlaringizni ayamay, mana shu konsert tashrif buyurib, mana shu yerdan maza qilib dam olaman deb kelgansizlar, to'g'rimi? Sizlarga faqat yaxshi kayfiyat tilayman, qo'shiqlarimni tinglab dam olinglar. Bugun faqat sizlar uchun kuylayman.
shu sahnadan agar qaysi do'stlarimni dilini og'ritgan bo'lsam uzr so'radim, chunki yolg'izlik yomon. Yonimizda hamisha do'stlarimiz bo'lsin. Davom etamiz. Yeah.
toshga kelsa agar yana dashmish ko'cha ko'yda ko'p ekanmishmish boshga kelsa agar yana dashmish dunyo bir martaga berilmish Siz güzel, siz güzel yar ona Oilangizda ham yagona Kuzguga boqing yana yana O'zingizni seving ayollar Kuzguga boqing yana yana O'zingizni seving ayollar O'zingizni seving Shu qo'shiqni eshitib, o'zlaringiz esdan chiqarmanglar. Har qadam oq olar boshdagi tola. Ba'zan shod ko'rindim, goh chektim nola. O'zimcha hali ham bolaman bola. Goh yolg'on, gohida rostdir bu dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. Yugurib har yona baxtni izladim. Yerdan izlolmay ko'kni ko'zladim. Qo'shiqlar kuyladim, ko'p bor bo'zladim. Topgan shuhratidan mastir bu dunyo. Onamning poyidan pastir bu dunyo. Dunyoni boshingdan balandga qo'yib, o'zing turgan shohga olovlar qo'yib Yig'lasang foyda yo'q, so'ng to'yib, to'yib. O'zicha osmonga mosdir bu dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. Onaginam, senday yaqin do'st yo'q ekan. Ko umuman gap so'z yo'q ekan Sen qilgan bu duolaru tilagingni Oldida bosh egaman sof yuragingni Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi Qo'llarimdan kelsa edi Ona jonim ko'zlaringdan nur bo'lardim Mehribonim yo'llaringda gul bo'lardi Meni boqqan qo'llaringdan kel bir o'pay Bag'ringga bosh qo'ysam g'amlar chekinadi Yuragimdan g'am alamlar to'kiladi Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi Qo'llarimdan kelsa edi Ona
jonim ko'zlaringda nur bo'lardi. Mehribonim yo'llaringda gul bo'lardim. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi. Yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Ona jonim kim bo'lsam ham bu dunyoda mehribonim sening uchun qul bo'lardim. Onagina senday yaqin do'st yo'q ekan. Mehringa ko'p umuman gap so'z yo'q ekan. Ona jonim tilagim bor alohida, asrasin yo Robbim seni panohida. Onajonlarimiz hamisha sog' omon bo'lsin. Shunaqa qo'shiqlar ijro etaman-ku, lekin baribir yuragimdan onamni ko'yini ololmayman degan narsa baribir qiynavuradi. Chunki onalarimiz oldidagi vazifamiz qancha qilsak ham kam. Kam azizlar, shuning uchun onalarimizni borida, ota-onalarimizni borida qadriga yetaylik. O'tgandan keyin keragi yo'q uni. Ah, Nafisa opa, har doim shu yerda. Haqiqiy muxlis bitta qarsak bo'lsin. Har kuni gulab kelasiz menga. Azizlar, gullar uchun kattakon rahmat. O'zlaringiz kelsangiz ham bo'lardi. Rahmat. Muhabbat bormikin go'yo o'tgan kunlarda qolib ketdimi? Bormikin oh o'sha muhabbat bevafo qalblardan kechdimi? Muhabbat bormikin go'yo o'tgan kunlarda qolib ketdimi? Bormikin oh o'sha muhabbat bevafo qalblardan kechdimi? Yeah.
muhabbatlar ketmasin. Muhabbat bor qalbdan yomonlik chiqmaydi hech qachon. Sevib, sevilib yashanglar. Rahmat kattakon. Dorahon Niyozova. Xalqimiz suygan san'atkorimiz, O'zbekiston xalq artisti Fatxulla aka Masudov bitta qarzi bo'lsin. O'zim juda ham yaxshi ko'raman rollarni. Umringiz uzoq bo'lsin. Boringizga shukr. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar. Marhaba. Aziz do'stlar, hurmatli san'at sevar, aziz qadrdonlar. Mana shunday koshonalarda didor ko'rishish bu baxt, bu g'animat. Mana shunday tinchlik, osoyishtlik, talik kunlarga shukr. Allohga shukr, alhamdulillah. Mana shunday bir go'zal yurtda yashaymiz. Mana shunday bir go'zal yurtni oliy janob mard xalqlari bor yurtda yashaymiz. Yurtini, xalqini sevadigan, kecha-yu kunduz tinim bilmasdan shu yurtiga, xalqiga butun mehr muhabbatini baxshida qilayotgan, umrini baxshida qilayotgan yurt boshisi bor, yurt otasi bor, prezidenti bor, go'zal yurtda yashaymiz. Yaratganga shukr.
Konsertimiz davom etadi va mana shu davramizga sizlar uchun televiziya ekrani orqali tanish bo'lgan, mana chakchak ko'rsatuvlarida ko'p-ko'p sizlarga manzur bo'lgan rollar ijro etib kelayotgan yosh iste'dodli san'atkor Mahfuzaxon Sherboyevani taklif qilamiz. Marhabat. İltimos qilaman sizlardan menga qarsak chalmanglar. Rostdan ham qarsak chalmanglar. Chunki sizlarni menga rahminglar kelib chalgan qarsagilar vobshim kerak emas. Hozir mana ustozimiz Mahfuza Sherboyeva deb e'lon qildi. O'tirgan ayollar bir-biriga qarab Tanıyorsun mu? Yo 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 tanımıyım ben. Ha çıkmayan oz bitti şu kalıdı. Şimdi bu nimanı kayıla terkin. Dib nam mege kol uçu da kartı çelepsle de. Şunun için hazır men özümünü kayıtladan ilan kılaman. Dildora niyozlarni kutib olgandek kutib olasizlar. Orqa qatorda o'tirgan opalar Mahfuza Sherboyeva deyishim bilan o'rningizda shunday turib pastki raqsga tushib kelasizlar. Mana oldi qatorda o'tirgan opalar sizlar ham o'rningizda shunday turib yoningizdagi bor pulinglarni chiqarib ustimdan sochib yuborasizlar. Erkaklar sizlar to'xtamasdan qarsak chalib turasizlar. Balkon sizlar qiyqirib turasizlar. Voh! Kelishdingmi opalar? Sharmanda qilib bo'lish yo'g'a? Ey dushman ko'zi erkaklarimiz o'tiribdi. Men ketyapman opalar. Repetitsiya qilamiz. Kutib oling sahnada Mahfuza Sherboyeva. Ha! Ha opalar. Opalar. Plastik buzib sochib yuboringlar. Erkaklar bilib olinglar. Ayollardan hayotda bir so'm chiqmaydi-da. Mamada bir 500 so'm sochib yuborsa ham shu fontanning orqasida to'xtatadi. Hey singlim deydi. Boya 500 so'm sochib yubordim, qaytar pulni deydi. Voy sochib yuborganlaringda shunaqangi zo'r shov-shuv bo'lardi. Dildora Niyozovani konsertida bir qora qiz chiqdi. Yaqin orada bunaqa bo'lmagandi deb-a? Lekin men bugungi kunda qaysi davraga borsam, ayollar bor joyda men maza qilaman. Nima uchun? Chunki bugungi kun ayollari, 21 asr ayollari har bir sohada ilg'or. To'g'rimi ayollar? Shuning uchun o'zimizga o'zimiz bir guldiroq qarsak chalaylik. O'zbek ayoli er sevar, mehnat sevar, bola sevar, mahalla sevar, kaltak sevar, g'ibat sevar ayollar yer yuzida yo'q. Erini boriga ham, yo'g'iga ham, boringini xiyonatiga ham chidaydi. Lekin erkaklar bilib olinglar, bir marta chidaydi. Ikki marta chidaydi. Boringini uch marta chidaydi. Ana undan keyin yana baribir chidaydi-da. Lekin hazillarni ham joy-joyiga qo'yib qo'yapti ayollarimiz. Akamiz uyiga hovli qilib kirib kelibdi-da, xotiniga qarab xotin debdi. Men ishdan kelsam menga yaxshilab ahamiyat ber. Agar meni doppim mana shu yerda turgan bo'lsa, kayfiyatim yomon, yonimga yaqinlashma debdi. Agar doppim mana shu yerda turgan bo'lsa, kayfiyatim a'lo, xohlagan narsangni so'ra, muhayyo qilaman debdi. Voy yangamiz ham shostir ekan. Eriga qarab, "Hey dada jonisi, siz ham ishdan kelsangiz, mundo menga yaxshilab ahamiyat bering.
agar meni qo'llarim mana shu yerda turgan bo'lsa, tupurdim do'ppingizni qayerda turganligini. Chalinglar, chalinglar, nima bu? Akamiz bir kecha kelmabdi. Tupurdim degandan keyin kelmaydi-da, to'g'rimi? Ertalab kirib kelsa, kenayimiz eshigini tagida kutib turganmish advokatga o'xshab. Voy dadasi, kecha kechasi qatdingiz, a? Bilaylik bir xotin sifatida huquqimiz bo'lsa, biz akamiz ham kecha kechasi men haligi ne'matniki deydim debdi. O, ne'mat akaniki deb bo'lsangiz, hozir mana telefon qilamiz-da. Deb Ne'mat akaga telefon qilib, "Alyo, Ne'mat aka, mabodo kecha kechasi erim siznikida emasmidi?" desa Ne'mat aka, "Ha, ha, kelin, kecha kechasi eringiz biznikida edi. Xavotir olmang. Hozir ham mana yonimda o'tiribdi" dermish. Erkaklarda o'rganishimiz kerak, opalar. Men hozir ayollarimiz unaqa, ayollarimiz bunaqa deb ayollarni faqat maqtayapman-ku. Ayollar vakili bo'lganligim uchun, lekin biz opalar aslida erkaklarni avaylab asrashimiz kerak. Bular bizni baxtimiz. Qarang, mana shunday chiroyli konsertlarga olib kelib, chiroyli joylarda o'tkazib qo'yibdi. Shuning uchun avaylab asrashimiz kerak opalar. Tasavvur qilinglar, yer yuzida erkak zoti bo'lmasa. Tasavvur qildinglarmi? Shunaqa desam, o'tgan galgi konsertda shunda onaxon turdi-da, "Astag'firullah, astag'firullah, astag'firullah" dedi. Menga qarab aytdi, "Hey" dedi. "Erkaklar yo'q bo'guncha" dedi. "Sen yo'q bo'lib ketay" dedi. Yana bitta opamiz turib aytdi, "Singlim" dedi. "Erkaklar yo'q bo'lsa, pulni qayda olamiz" dedi. Men ham bopladim. "Opa, xavotir olmang" dedim. "Ilonlar bor joyda boylik bo'ladi" dedim. Qarang, hamma ayollar maza qiladi-da opalar. Uradigan odam yo'q. So'kadigan odam yo'q. Nimaga unga kulib qarading deydigan odam yo'q. To'rtta to'rtta bo'lib maza qilib yuraveramiz-da. Hamma erkaklar qizil kitobga kiritilgan. Qizil kitobga nimaga kiritilishini bilasizlar-a? Yo'qolib ketayotgan jonzotlar qizil kitobga kiritiladi. Bir dona erkak qolgan uyam urug'likka. Uni ham butun O'zbekistonni ayollar qidirib yuribdi. Ertalab quyosh chiqmasdan duoga qo'l ochib ayollar, "Ey Xudo, bugun bitta ko'raylik. Uzoqdan soyasini bo'lsa bitta ko'raylik. Kech bo'lgan erkak yo'q." Fanarlar bilan qidirib yurdi ayollar. Mashinada qilib. Oppa! Qayta qop ketdi ekan-a? Toshboshdagi tiqilib qoldimi-kina? Ko'rmadinglarmi? Bizda tog' dorqasidagi ayollar yo'q, yo'q, yo'q dermish. Hamma qidirib o'rgandan keyin birinchi bo'lib Namanganni ayollar charchab qopti. Namanganni ayollari Anjanni ularga telefon qildi. Aba, ettabdan beri qidirib o'tdimiz, a? Ko'rmadinglarmi erkakni? Biz Anjanni ayollarini jahli chiqib ketibdi-yu. Biz ashaqda deb mashaqda o'tiribmiz. Ammo lekin ushlasam innasini uchqurg'onni ko'rsataman, iplosni. Biz Xorazmni ayollari Anjanni ayollarga telefon qilayotganimish. "Alyo, assalomu alaykum. Ha, biz yana qarab kuvaring shu erkakni. Kutaverib ko'zlarimiz do'r to'ldi. Desa o'rtada Samarqand bilan Buxoroning ayollari-ku. Ibi, ibi, nima qilibdi bular? Biz o'rtada ana unday qilib qolib ketaveramizmi? Xorazmning ayollariga qarab, "Manga qarang, opa. Erkak cherez biz orqali sizlarga o'tadi, haymi? Bizdan qosa ko'rasizlar, tamom" debdi. Shunaqa desa Qashqadaryo bilan Surxondaryoning ayollarini, o,
Oh! Qashqadaryoga keldinglarmi? Qashqadaryo bilan Surxondaryoning ayollarining kayfiyati nolmish. Voy, kitobni perevalda o'tirganimish asfaltda. Mashinada qo'yib o'tirganimish. Toqqa qarab. Shu erkakni ko'rmay o'tib ketamiz o. Mana shu tog'lar xalaqit qilyapti-da. Dessa qora qolpoqni ayollar aytayotganimish. Iltimos. Kisiri kopyasini bo'lsam jo'natinglar. Ey, hamma vohmada. Toshkentning ayollari pinagini buzmasmish. Bir qator bo'lib turib olgan. Qizlar, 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 kayfiyat tushirmanglar, kayfiyatni tushirmanglar. Erkak aylanib, aylanib bizaga keladi. Poytaxt bo't, markaz dermish. Hey, ushlab, ushlab erkakni. Ushlab haligi erkakni har payshanba televizordan chiqarayotganimish. Ayollar mashina turibdi. Ana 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 chiqdi, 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 chiqdi. Voy o'lsin. Ozib ketibdi. Mana shu anjanni ayollar yomon qo'rqitdi-da buni. Saxirni bo'lib qolgan bu. Haligi erkakni shishani ichida muzeyda saqlayotganimish. Bir dona. Mana shunda qilib turibdi erkakim shishani ichida. Tagiga yozilgan. Bu erkak zotining so'nggi nusxasi. Bu Samarqandning Omonqo'ton g'oridan topilgan deb. Shuning uchun ayollar payg'ambarimiz aytgan ekan, agar men ayollarga Allohdan boshqaga sig'inish kerak bo'lganda, erlaringa itoat qilinglar deb aytgan bo'lardim degan ekan. Ming yaxshilik qiling, tavba tazarruh qiling, besh vaqt namoz o'qing-u, eringizni rozi rizoligini olmasangiz, jannatni darvozasini tagiga ham yaqinlashmas ekansiz. U yoqqa borib yurmang yana darvozaning tagida. Mana shunday qilib. Bizni xo'jayin bir minutga chaqirib yuboringlar. Nima narushina qilib biz bilaylik. Kirgizmayapti darvozadan. Deb-a? Shuning uchun opalar erkaklarimizni avaylab, asrab 9 mart kuni sen aziz va muqaddassan, muqaddas erkak deb bayram qilib berishimiz kerak ularga. Endi savol tug'ilishi mumkin opalar, nimaga endi 9 mart deb 8 martdan qolgan qutgan ovqatni dastxonga qo'yib yuboramiz. Mana ayol xonandalarimiz chiqib qo'shiq aytsin. Ha? Mana masalan hozir sen bari bir muqaddassan, muqaddas erkak degan joyimizga sizlar erkak devorasida men mikrofon tutgan paytim kelishdingmi opalar? Birinchi bo'lib Dildora opam chiqib kelsin. Dildora Niyozova. Aroq ko'rsang qimtinasan, ko'tanasan bosh. Ulfat kelib sherik bo'lsa, chimrasan qosh. Ichib yurgan menga bitta, senga tegar tosh. Sen baribir muqaddassan, muqaddas. Voh! Repetitsiya yomon emas. Endi Mavlida Sarxo'jayeva chiqib kelsin. Ha? Kech kelsang uxlov bilan kutib ham bo'ldi. Cho'ntakdagi pulingni shilib ham bo'ldi. Va bu haqda qaynonanga sotib ham bo'ldi. Sen baribir muqaddassan, muqaddas. Voy voy voy, juda zo'r ketyapti. Oxirida finalda Zulayho Boyxonova chiqsin. Ha? Dolana axtarib chiqqan paytoqqa tushsang ham xotinlar qo'ygan tuzoqqa o'xshasang ham ammam boqqan buzoqqa sen baribir muqaddassan, muqaddas. Erkaklar sizlarga yoqdimi? Yoqdimi? Keyingi yil 9 mart kuni men boshchiligimda butun ayol xonandalar chiqib mana shu qo'shni aytamiz.
Aytamizmi opalar? Aytmagan o'sha. Yana bir bor sahnamizda elimiz suygan san'atkor, xushovoz xonandamiz Dildora xonim Niyozova, Guldiroz Qartagila bilan. Bahoru yozlarim o'tyapti bir-bir. Bu qisqa dunyoda qisqadir umr. Ham savob ham gunoh topganim shudir. Sinovlardan omon o'ta olsaydim, Alloh huzuriga guldek borsaydim. Larimda oppoq qor Kimlar menga men esa kimlarga zor Yaratganim bandalarga qilma xor Sinovlardan omon o'ta olsaydim Robbim huzuriga xurdek bo'lsaydim Aybdor bo'lsam gar, kechiring meni. Mayli qatordan ham o'chiring meni. Faqat Alloh uchun kechiring meni. So'roqlardan omon o'ta olsaydim, Robbimning oldiga xurdek borsaydim. Bahor va yozlarim o'tyapti bir-bir. Bu qisqa dunyoda qisqadir umr. Ham savob ham gunoh topganim shudir. Sinovlardan omon o'ta olsaydim, Tangrim huzuriga guldek borsaydim.
душа твоя. Так люблю твои, мама, руки. Ты обнимешь, прочь все муки. Лучше мамы не найти, подруги. Бог хранит тебя. Так люблю твои, мама, руки. Ты обнимешь, прочь все муки. Лучше мамы. Baxtli bolalarimiz ham ko'p bo'ladi, ko'zmunchoq. Bolalar raqs dastasi ekan, baxtli bo'lsin, baxtli bo'lsin bolalarimiz. Rahmat kattakon. Endi azizlar, gullar uchun kattakon rahmat. Alohida rahmat etamiz. Va alaykum assalom. Rahmat kattakon. Hozirgi qo'shig'im. Shunaqangi insonlar borki, oilasi uchun jonni fido qiladi. Shunaqa ayollarimiz borki, yonida yorini hamisha qadrlab yashaydi. Borida ham, yo'g'ida ham hamisha qo'llab-quvvatlaydi. O'shuning uchun hamisha yonimizda insonlarni, yorlarimizni hamisha qadrlaylik. Turmush o'rtoqlarimiz mana shu oilasi uchun, bolalar uchun jon kuydirar ekan, bolalarimizga hamisha nasihat qilaylik. Bilmadim, bu qo'shiqdan bunchalik ta'sirlandim. Bu albatta shoir edardi. Lekin mana shu she'rni ko'rganda ko'zimga yosh keldi. Albatta bahona o'zlaringiz berasiz. Mana shu qo'shig'imni sizlar uchun taqdim etsak, bolam bilan birgalikda. Hayot o'tar bizni ortda qoldirgancha Kim biladi kimni umri qoldi qancha Endi o'g'lim aqling kirib qoldi ancha Onam desang gaplarimga kirgin bolam Mendan ko'proq otang rozi qilgin bolam Bir kun kelib sen ham ota bo'lar kun bor Bolalaring bilan bag'ring to'lar kun bor Unutmaki hayotda oq qora kun Onam desang gaplarimga kirgin bolam Mendan ko'proq otang rozi qilgin bolam Shodlik ko'rib o'tdi gohida g'am Bizni boqdi hatto xasta chog'ida ham Ishon bunday odamlar bu olamda kam Onam desang gaplarimga kirgin bolam
hammadan ko'p shu aytganim qilgin bolam. Mendan ko'proq otang rozi qilgin bolam. Bu hayotda nelar bo'lib o'tmas qara. Umr daryo bizni bir on kutmas qara. Ota rozi, Xudo rozi derlar, bu rost bolam. Oxirating o'zing obod qilgin bolam. Mendan ko'ra ko'proq otang rozi qilgin bolam. Hayot o'tar bizni ortda qoldirgancha. Hammamiz bolalarimizni orzu havasini, rohatini ko'raylik. Rahmat bolam, kattakon. Ol gullar.
deb bilaman. Ilohim, qizimiz baxtli bo'lsin, senga faqat ulkan parvoz tilaymiz. Avvalo baxtli bo'lgin. Oynashlaringiz mumkin, sizlar bilgan qo'shiqlarni baravar ijro etamiz. Qani bolalar, ketdik.
eshik oldi zardoli nevang bormi olgani bir ishora qilmasanga xatim bormi borgani
xiyonatlashga ko'zim tushdi. Ne qilay ne do'stim ey shu yigitga ko'nglim tushdi. Ne qilay ne do'stim ey shu yigitga ko'nglim tushdi. Davom oshib yelarmikan? Voy voy voy. Toshkentimga kelarmikan? Voy voy voy. Davom oshib yelarmikan? Voy voy voy. Toshkentimga kelarmikan? Voy voy voy. Kulib baqsam da agar ay sevishini aytarmikan yo ortiga qaytarmikan? Kulib baqsam da agar ay sevishini aytarmikan yo ortiga qaytarmikan? Qarsiy bo'lsin ustoz san'atkorimiz. Rahmat kattakon. Rahmat ustoz. Rahmat. Bu dunyoda shunday bir go'zal tuyg'u bor. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Bu go'zal tuyg'u bu muhabbat tuyg'usi. Biz ko'pincha muhabbat desa faqat oilaga nisbatan, ayolga yoki turmush o'rtog'imizga bo'lgan munosabatimizni tushunamiz. Muhabbat bu eng avvalo bizni yaratib qo'ygan, mana shunday bizni ko'rishtirib qo'ygan yaratgan Allohga muhabbat. Yurtimizga, vatanimizga, xalqimizga Alloh bergan barcha mana shu ne'matlarga, hayotga muhabbatimiz, do'stlarga, kasbkorimizga, tinchlik, osoyishtalikka, shukronalikka mana shunday bir go'zal tuyg'ular, go'zal istaklarga muhabbatimiz. Kimlarga yomonman sening yaxshing man, peshanangga bitgan o'tliq naqshing man. Yurtim, xalqim deb yuragi yongan bir baxshing man. Men seni Alloh uchun sevaman. Ba'zidan ochoring, ba'zan zo'ring man. O'zga bir go'zalni ko'rmas ko'ring man. Va lekin bir umr manglay shoring man. Men seni Alloh uchun sevaman. Tushlaringda chekkan oxuzoring man. Bahorda sochingga yoqqan qoring man. Yagona nomusing yakka oring man. Men seni Alloh uchun sevaman. Uchmagaysan yolg'on shuhratga shonga. Mana yuragimni qo'ydim nishonga. Sen ro'yo gaplarga aslo inonma. Hayot, men seni Alloh uchun sevaman. Mana shu go'zal tuyg'ular ilohim hech qaysimizni tark etmasin. Hozir mana shu sahnaga bugungi mana shu dasturimizni, konsertimizni sababchisi asosiy ishtirokchisi Dildoraxon Niyozovaning akalari, jigarlari, ham shogirdlari Nodirjon Niyozovni taklif qilamiz. Thank you.
oyog'ing ostida zarra qum bo'lsam shundayin bir dardga bemahkum bo'lsam borliging uchun men mamnun bo'lsam ovozing eshitish uchun bir bora men yuz yil yashardim sen uchun lola men yuz yil yashardim sen uchun lola men uchun dunyoning dursan lola yuragim chamanim gulisan lola men uchun dunyoning dursan lola yuragim chamanim gulisan lola tanangga qo'ngan bir chang bo'lmoq uchun ahvoli tang bo'lmoq uchun men seni kuyingda ohang bo'lmoq uchun arzanda yuragim etib ming pora men yuz yil yashardim sen uchun lola men yuz yil yashardim lola xayolu xushingdan ketmaslik uchun bu baxtni hech kimga etmaslik uchun xayolu xushingdan ketmaslik uchun bu baxtni hech kimga etmaslik uchun sensiz bu olamdan o'tmaslik uchun bo'lsam-da bo'lardim tinmay ovora men yuz yil yashardim sen uchun lola men yuz yil yashardim sen uchun lola
جانم میلی کیم بو جانه آستانه ده آل جانم میلی کیم بو جانه آستانه ده آل جانم Sırmaz kılını Men kırkta yorgun keler Kaldırgaç kanatı da Yanınge borgun keler Diller beni yetekler Borolmaz men yanınge Canımni koşip uygun Gülüm senin caninge Canımni koşip kuygun Gülüm senin caninge Rahmet, sağ olaylar. Rahmet abla, sağ olun. Rahmet. Rahmet, sağ olun. Nadirjon. Nodirbek Niyozovga olqishlar aziz do'stlar. Qoyili. Bir-birimizni acha tushunib qopmiz a? Men bugun mana shu sahnada Dildora Niyozova bilan bitta sahnada turganimdan juda ham xursandman. Qarang, yoshligimda niyat qilardim, mana shunday chiroyli xonandalarimiz bilan Dildora Niyozova bilan bitta sahnada turarmikanman deb niyat qilardim. Bugun mana shu niyatimga men erishdim. Mana shu konsertga tayyorgarlik jarayonlarida Dildora opani men yaqindan kuzatdim. Dildora opa hayotda juda ham samimiy, ochiq ko'ngil va xushchaqchaq ayol ekan. Mana shu konsertga tayyorgarlik jarayonlarida Dildora opa u butikka boribdi, bu butikka borib, pochamiz yoniga kelib, dadasi, menga konsertga mana shu narsalarni olib berishingiz kerak debdi. Pochamiz ham haligi qator yozilgan narsani ko'rib, ko'zlari to'rburchak bo'lib ketibdi-yu. Nima deyishini bilmay tursa Dildora opa ham shunda qo'lini belga qo'yib yubordi. Dadasi, "Hami yo'qmi, yo'qmi ha?" Bizi pochim hali spiskiga qarayotganimizda ayollari quroli nima darrov xafa bo'ladi-yu. Divanni bir burchagiga o'tirib olib Dildora opa ham, "Onaginam, senday yaqin do'st yo'q ekan. Mehringa ku umuman gap so'z yo'q ekan." Desa? Oy, yana tushunyapsizlar. Pocham, ha shuncha kiyimlaring bor, endi senga mana shu narsalar kerakmi, xotin? Desa Dildora opam ham, yaxshi yigitsiz, meni yaxshi bilmaysiz. Degan ekan pocham, olib beraman shularni, olib bersam xursand bo'lasanmi? Desa Dildora opam shap qo'llarini o'ynab ketib, endi meni boshqalarda ishim yo'q. Mana sizdan boshqa qiladirgan bir tashvishim yo'q dermish. Pochamiz ham xursand bo'lib ketib, "Hayyara!" deb xursand bo'lib ketibdi. Ye. Birinchi gul. To'xtang. Qo'linglar yengilmi? Pochim. Qaranglar lekin. Voy, uchinchi gul. Rahmat. Yana bir bor pochim. Ba'zi davralarga borsam erkaklar nolib qoladi ayollardan. Deydi, xotinim deydi, kechasi 12 ga yaqinlashib kelsam, qaytdingiz, nimaga kechikib keldingiz deb so'roq qilaveradi deydi.
Undan ko'ra, voy dadajonisi, ha biroz kech qolibsiz. Mana ovqatingizni isitib qo'ydim, shundoq kiyimlaringizni almashtirib chiqing, deb mehribonchilik ko'rsatsa dedi. Ey vijdonimiz qiynalib, o'zimiz aytib beramiz hammasini dedi. To'rtinchi gul. Yana aytdiki, singlim dedi. Oilada erkak kishi dedi. 45 yoshgacha o'zini haqiqiy erkakdek his qilar ekan dedi. 45 yoshdan keyin farzandlarni uyli joylik qilish boshlanar ekan dedi. Ana undan keyin erkak xotinni katta o'g'il deb qolar ekan dedi. Ayollar ham turib oladida. Dadasi mebelni olib qudanikiga tashlab bozordan men aytgan narsalar olib keling dedi. Erkaklar ham xotin edi shu narsalar kerakmi? Shu narsalar kerakmi? Desa ayollar dadasi men aytganimni qiling, men bilaman deydi. Erkaklar aylanib xotin aytgan qilib yugurib yuraveradi. Ayollar erini nima uchun rashk qiladi? Yaxshi ko'rganidan, qizg'onganidan rashk qiladi, to'g'rimi opalar? Mana masalan, ayollar to'yga borganda nimani kuzatadi? Erkaklar bilib olinglar, ayollar to'yga borsa ikkita narsani kuzatadi. Bittasi eri, ikkinchisi raqqosa. Xotini bilan to'yga borgan erkakni ko'rganmisizlar? Mashinada o'tiradi. Jim o'tiradi. Hech qayoqqa qaramaydi. U yoqda kimdir kuzatib turganini biladi. Raqqosa kelib qo'llarini o'tkazib qoladi deb pul olish uchun mashina qilib. Tek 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 singlim, tek. Mana o'tgan safar ikki og'iz gapir, bir oy qiynaldim. 10 ming so'mni olib qaytib kelmang dedi. Ayollar raqqosani yomon ko'radi. Bechora raqqosa ayollar davrasiga borishga qo'rqadi. Raqqosa kelishi bilan to'rtta opaxonimiz shundoq chiqadi raqqosaga qarab, tur yo'qol dedi. Haligi onaxonning qo'llarida pul to'lar, davrada o'ynab turibdi. Raqqosa davraga kirib kelishi bilan onamiz shundoq aylanadi, pul yo'q. Yonida yo qizi yo singlis turadi, kattakon paketni ko'tarib tushganini tushganday sanab solaveradi. Mana shundan raqslarimiz paydo bo'lgan ekan. Xorazm raqsi, Qashqadaryo, Surxondaryo raqsi, vodiy raqslari bor. Mana masalan Xorazmni ayollari to'yga borsa erini begona ayol bilan ko'rib qolsa, birdan qaltiroq bilan boshlar ekan ular. Mashinada qolib. Hey odamlar, odamlar, sharmanda bo'ldim. Umrimda bunchalar uzundan uzoq sharmanda bo'lmagandim. Hammasi tamam, hammasi tamam, hammasi tamam, hammasi tamam. Keyin ular qo'lni miltiqib o'ynab qoladi xorazmliklar. Mashinada. Ma'nosi qo'limda miltiqim bo'lsa, peshanasidan atar edim derkan. Keyin haligi uzun ko'ylagini yerga ishqalib o'ynab qoladi, mashinada qilib. Haligi ayolga qarab, "Hey" dedi. Yana bir marta erimni yonimda ko'rsam, uzun ko'ynagimni degina dimiqtirib o'ldiraman seni. Haligi ayolim, "Ey, bor boshimni qatirma. Qo'lingdan kelganini qil." Bizi Xorazmda ayollar alamiga chidolmay, mashinada qo'ynib qoladi. Haligi ayolga qarab, "Oyoqingni urib sindiraman. Imma kilib gelib kechirim so'raysan" dedi. Samarqand bilan Buxoroning ayollari ham bekordan bekorga nakuna xudo nakuna man ashmajdo nakuna vur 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 nakuna lazon lazon nakuna deb o'ynamaydi. Ular ibi devona bo'libdimi bular? Mani maynamga uribdimi? Manga qara. Qo'llaringni chopib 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 tashlayman deydi. Qashqadaryo bilan Surxondaryoning ham raqsi juda ham ajoyib, ha? Bular yaqqo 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 ya yaq yaq yaqqo yaqqo ya. Ma'nosi? Ey xudo, ayb o'zimda. Ey xudo, ayb o'zimda. Keyin ular mashina qo'yinib qolar. Ikkovni ham ushlab olib tandirga tiqib tandir kabob qilaman deydi. Jizzax bilan
daryoni ayollarga umuman gap yo'q. To'rt ekansizlar? Ular to'yda o'z bilan o'zi o'ynab yuraveradi, mashta qilib. Ha? Ha? Deganasi o'ling xolamay. Eringiz yo'da bitta qiz bilan irshayib o'tiribdi. Desem ular ha? Bu zohni yugurgani samoxonagacha. Ot aylanib qozig'ini topadi. Yoshligida o'ynab qolsin, qarriganda qo'limga tushadi-ku. Andijon polkasi. Andijonning ayollari emas? Qo'limga tushasan deydi. Ichinga bir mushurib, damingni ichinga tushirib qo'yib, nokaut qilib, go'shingni sabzi to'g'raydigan taxtakashni ustida dalab to'g'rayman dedi. Menga eng yoqadigan raqs bu Farg'onani ayollarining raqsi. Ular ibo hayo bilan joyga sop qo'yadi. Mana shunaqa o'ynaydi. Menga farqi yo'q. Kechki uyga kelsa bo'ldi. Kelsin, terrorsiga somon tiqaman. Mana davramizda bo'l Davran to'ldirib opalarimiz o'ynab yuribdi-yu, ularning ham raqsi nima ma'nosi bor? Bekordan bekorga o'ynayotgan yo'q. Ular mashta qo'ynaydi. Menga Pushkin bir jahon. Menga Tolstoy bir jahon. Lek Navoiydek bobom bor, ko'ksim osmon o'zbegim deb o'ynaydi bular. Yoshli onalarimiz qanaqa o'ynaydi to'yda? Mashta qo'ynaydi. Bularimiz bo'ldi. O'ylab qarasam, o'zimiz uchun yashashimiz kerak ekan. To'rt tomoni qibla. Lekin hamma erkaklar bir xil o'ynaydi. Mashta qo'lni qo'yadi. Orqa oldinga nazat qiladi ular. Mashlaq borib kelaveradi. Ma'nosi bir boshga bir o'lim. Ha? Peshanada borni ko'ramiz deydi. Hammasi hazil. Hamisha sevib, sevilib yuraylik. Rahmat. Rahmat. Ana bitta qarsa chalasam men raqsga tushib beraman. Oltinchi gulim. Rahmat savoling. 10 ming, 10 mingdan bo'lsa 60 ming. Yana bir bor sahnamizda xushovoz xonanda, dardli ovoz sohibasi Dildora xonim Niyozova. Gulrat qarsagilar. Yulduzing man, man man osmoningda
o'sha umr yo'lingda, o'sha umr yo'lingda. Karavan raqslasasiz. Jonim aldasang kechirmayman bilib qo'y ko'rganingda kulib qo'y ko'nglimni bir olib qo'y agar jonim aldasang kechirmayman bilib qo'y agar qadrim bilmasang kutganimdan kelmasang mening kabi sevmasang kechirmayman bilib qo'y habibi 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 gulay o'zim habibi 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 gulay o'zim habibi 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 bunay o'zim habibi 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 bunay o'zim baxtingga qilmay gumon yo'lingni to'ssa shayton xiyonatni hech qachon kechirmayman bilib qo'y baxtingga kulmagimon yo'lingni to'ssa shayton xiyonatni hech qachon kechirmayman bilib qo'y agar qadrim bilmasang kutganimdan kelmasang mening kabi sevmasang kechirmayman bilib qo'y habibi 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 gulay o'zim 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 habibi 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 gulay o'zim habibi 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 gulay o'zim habibi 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 gulay o'zim Toshkent zebolari yolg'onmadi menga aytgan gaplaring
Yillar o'tib borar ekan bir daryomisan Xayrlashib armonlar bilan Toshqin toshqin qirg'og'in tezgin kelar ekan Yuragingni shohligi bilan Yillar o'tib borar ekan bir daryomisan Xayrlashib sohillar bilan Toshqin toshqin qirg'og'in tezgin kelar ekan Yuragingni shohligi bilan
dedim charchab men havolardim sevib qoldim shekilli sevgi seniz xor qilib tuyg'ularim fosh qilib mana endi rostdanam sevib qoldim shekilli senga o'rganib qoldim juda o'zgarib qoldim yana ko'nglim bir oldim sevib qoldim shekilli hayol ichlamas so'zim armon iplarin uzib qasamlarimni buzib sevib qoldim shekilli Yoqimli tuyg'u sevib qoldim shekilli sevgi bu ana sevib qoldim shekilli xalqiday bag'ri keng, mehribon, issiq yurak, deydimi? Issiq yuz, fayzi tarovatli o'zbek xalqiday xalq yo'q hech qatta. Hamma yoni ko'rdik. Lekin sizlarda mehriboni yo'q. Qani qo'llab-quvvatlab tursizlar. Vaqtingiz ayami, yana gul olib keldilaringiz. Boringlarga shukr. Joningizlar sog' bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Tinch yurtga mana shunaqangi bayramlar, konsertlar yarashadi, to'g'rimi? Tinchligimizga ko'z tegmasin, hech qachon mehr oqibatimiz yo'qolmasin. Toshkent qo'shig'ini hammamiz birgalikda ijro etamiz. Sizlar bilan birgalikda ijro etsam, agar ruxsat bersalaringiz. Yurak yurakim xalqimning yorug'